assalomu alaykum xorazm bozori obunachilari bugungi videomiz xonadonda boqilib turgan nasl darmonlar bor ekan sotiladigan keyin ichon tarafda mesтный paroda o'kitchalar bor ekan hozir sizlarga tushuntirib beramiz pullarini aytib o'tamiz oluvchilar uchun esa ekranda telefon nomerlar ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar hop bu yerda galishtin порoa bunda ikki sambai ana busi hali olti oylik olti oylik hali yosh yoshia to'lmagan bomxoinbxin bu bug'oz varianti bu sakkiz oylik bug'oz ekanam galishnin paoda bularni ikkisini anasi bir ekan bunda yan band tarafda enasi bu anasi ham hozir bog'oz ekan lekin buni sotmaydi ekanlar bu uyal ekan bu endi anasilikini ko'rsatib turibmsizlara bu enasi shu ikkisini ham o'zi doib qo'yibdi ikkii am bu 6 oylik bu bug'oz variant bu sakkiz oylik bug'oz bu 6 oylik yosha bo'lmagan puli necha so'm deymiz bularn a'a 7 million bu sakkiz mi bu yetti million bu o'n sakkiz million buhozir variantimiz aytilishi ustida kalishaverasizlarustidan yani. savdlashaverasizlar manzil karvakda xop endi bun tarafda hoi месный пра bor ekan bularni ikkisi sotiladi keyin ban tarafda ikki dona местный parода bular necha so'mdan deymiz qaysisi o'n ikki o'n ikki million kattasi tarafda kattasi o'n olti million evet, ikkisi sam yoshina kirgan birisi didish buzg'in to'rdakimikataha bun tarafdagi didish Yo. Xolos, telefon qilaverasizlar ekranda telefon nomerlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar kelib ustida ko'rib savdolashaverasizlar bular ikkisi o'kitcha hali yana boqsa bo'ladi и so'ysagiz ham bo'ladi